Вечно manga havas qilaman deydi, havas qilmanglar. Mani uyimdagi таракан larni man bilaman nimalar borligini. Lekin tashqi ko'rinishga qarab baho berilmaydi. Man shu 26 yil ichida o'tgan sinovlarimni faqat man o'zim bilaman. Qanaqa sinovlardan o'taman и kun davomida qanaqa sinovlar keladi. Поэтому havas qilmaymiz. Eng shu uy joyimiz bormi, shukur. Moshinamiz bormi, shukur. Yeyishimiz bormi, shukur. Yo'qchilikni ham ko'rdim. Kasallikni ham ko'rdim. Bitta больница dan reanimatsiyaga tushib qolish, bu degani u vrach или xirurg manga yomonlik qilmoqchi bo'lgani degani emas, просто organizmim shunchalik reaksiya berganman. Ularni ham ko'rdim. Bolam tug'ilib yashamaganligini ham ko'rdim. Har bitta ikkiqat bo'lib yurishlar, qiyin беременность o'tishlarni ham ko'rdim. Короче, bu dunyo сказка emas. To'g'ri. Поэтому shukur qilamiz. Motivatsiya olamiz. Kimdir yoqadiyu bizaga. Например, manga ham bor yoqadigan insonlar, ulardan motivatsiya olaman. Ya ozgina настроение tushib ketdim, сразу kiraman o'sha akkauntga, bo'ldi, bitta kulishini ko'raman, всё, man.